Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa, yana bir klientimizni uyini Asiya Carpet zavodidan keyin Zegna kolleksiyasida gilamlarimizni to'shab berdik. Ko'rishingiz mumkin. Beri 1,5 овальный larni taxlab berdik. Bu yon tarafini 3 6,5 размер dagi нестандартный размер под заказ oldirib qo'yamiz. Buni нестандартный размер larni 3 6,5 размер dagi gilamlarimizni shunday kesib, tikib, taxlab, установка etib, размер etib, qoliplatib berdik. Bu yon tarafini 2 metrlik дорожка laridan to'shab, taxlab berdik. Beri Asiya Carpet zavodidan keyin Zegna kolleksiyasidagi zo'r gilamlarimizdan ko'rishingiz mumkin. 180 ming, 200 ming so'mdan sotilgan, hozirgi kunda скидка da 149 ming so'mdan sotib olsangiz mumkin. Bu yon tarafini кухня laridan Zegna kolleksiyasini gilamlarni tashlab berdik, ko'rishingiz mumkin. Скромный etib yarashib turdi. Bu yerda 2,5 4 размер dagi Zegna kolleksiyalarimiz. Asiya Carpet zavodidan keyin mahsulotlar. Hozir ikkinchi etajini chiqamiz. Ikkinchi etajidan shu gilamlarimizdan to'shab berdik. Mana, ko'rishingiz mumkin, ikkinchi etajidan 2 metrlik дорожка sini to'shadik. Bu yoqdan 80 santimetrlik дорожка sini to'shadik. Bu yonina 1 metrlik дорожка sini to'shadik. Hammasi Asiya Carpet mahsulotlari bo'ldi. Bu yon tarafini Urgaz zavodidan keyin Dream kolleksiyasidagi akril poliester aralash gilamlarimizni to'shab berdik. New Classic Ottocento спальный qismidan, спальный ekan belari. Klientimiz xohishiga ko'ra shu gilamlardan to'shab, taxlab berdik. Цвет i ikki tarafdan ikki xil do'nadi, e'tibor bersangizlar. 3 4 gilam. Bu gilamlarimiz 220 ming, 200 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunda скидка da bular ham 149 ming so'mdan. Bemalol Urgaz, Asiya Carpet do'konlarimizga kelaverasizlar, xizmatdamiz.